Teşekkür ederiz. Bu saat dersimizde endi biz 6 saat dersimizde vasıf yeni bir esler. Bu saat dersimizden başlap implement yani çatkuş, interfak, farkı da ataytık. Şunu öğrenmiştik. Asli şuna gayr misal tayarlagan, lekin taz düşünüşlük olmay kalmasın dep onu vaz geçip radyo botun yani şunun kelgen çağda şunu birleştirip sözlükte hem düşünüşlük oluş için şu detay dep kaldım. Undaqda hazır New Super Final degan muşu üç narsani işiltishni ko'rib o'tamiz. Undaqda darsni boshlab ketaylik. Men bir tal proyekt qurib qo'ygan. Klassdan birini qo'y, qo'may klassda. Mana xaşusini birga qo'shib ketayotay buni. Endi biz newni ko'raylik ishida. Bu obyekt qurish yani bu new ishlatgan chog'da obyektdan bir qurilgandan keyin obyektning narsasini ishilta olamiz. Undaqda Xiaomi telefoni bir misol olaylik. Xiaomi deb qo'y. Nom Xiaomi buni shunama. Endi markası hazır obyektni aniqlab yozyapmiz-da. Obyekt qurishni hazır so'zlaymiz. Tipi bahası ma'noga shuni isbotimiz. Undaqda rengi bahası mesela bir top xeyşu izolay fonksiyadan birini qimmat qo'yib turmishsin. Ondan chiqarish deb qo'yay. System out undaqda markasi fatman meni izledi. Markasi bununla shuni chaplab yizay. Tipi anda rengi bahası bunu isbolduk bir obyektni aniqlab isbolduk. Undaqda biz obyektni birini qurdik. Xiaomi deb qo'yay. Newni bosgandan keyin newni yozgandan keyin bu buningga bir ishki salg'ishdan boshqa hojat qurildi. Ham bu bitta obyekt hisoblanadi. Obyekt qurildi deb qaraydi. Undaqda biz bu obyektning narsalarini ishlatib boqlaylik. Bahası 2999 olsun. Markası Xiaomi rengi
qara bo'lsin. Yana tipi Xiaomi ba bo'lsin. Unda bunda iz bulduk. Nada bunu çıkıp baklı. Biz bunu obyektden birini kurup olduk mine. Böyle bir tal. Kendisimiz kurup yay. Ne? Sonra bir obyekt kuruldu. Unda da bu obyektning narsalarimiz bulduk. Bunu çıkıp baklı. Mine çıkırıp ben obyektning narsalarını işletip koyduk. Unda da biz superni ko'rib baklı. Super haqida ozroq material topgan, buni so'zlab beray. Super atib turib yakkalab qildi. Agar bir turning o'zgaruvchi miqdori atib turning o'zgaruvchi miqdorini yushirsa, ishlatilgan qo'shilma o'zgaruvchi miqdor chuqur baliq turning o'zgaruvchi miqdori bo'ldi. Agar atib turning o'zgaruvchi miqdori qo'llanishga to'g'ri kelsa, chuqur superni qo'shib turib qo'llanish kerak. O'xshash qoida bo'yicha agar usul qoplanish yüz berse atib turning usulini taqsimlab ishlatganda chuqur superni qo'llanish kerak dedi. Unda biz buni amaliy misol orqali ko'rib baklı. Bu yerga Xome super deb qo'y. Ama sıfat ayızlık koptukta doğuşmuyor ama. Bunda da ömeye super test yapmanı kurayım. Bunda da super demo yapmanı kurayım. Bunda da biz bunu bulduk. Bununla men super Xome superga bunun men karşısını zaten. Bunda biz meyde bir özgürlük olaylı. Bu olimpiyatik bir özgürlükçiler bunu kıymetini bir fonksiya yazıp bununla kıymetini biraylı. Bunu mizot deb qo'y. Bunun bu yerdeki kıymetini endi bu bo'linning o'zgargichini bu yerda men kıymetini o'zgaruvchi miqdorini rost deb beray. Undaqda buni bir iz bulduk. Undaqda uni super demoni super testga varis qildirib ikkisidan qildiray. Buni bu varis qildi. Undaqda buningga maylimda qolgan qimmati deb buni 11dan funksiya esa bunikini men mizot deb qo'y.
Bundaqda bunun bu yerki qiymatini men false yalğan dep qo'yaman. Endi buni superni endi rasmiy ishlatimiz. Mana biz extend qildirib buning narsalarini ishlatimiz. Undaqda bu at turining bir narsalari bo'lgandan keyin buningga superni qo'shamiz. Superni qo'shib at turidan kelgan at turining kodi bo'lgandan keyin superni qo'shib buningga metodni ishlataylik. Bunun metodisi mana bo'linning o'zgarguvchi mayda metod degan funksiyada ishlatib buning o'zgarguvchisini qiymatiga rost degan qiymatni berdik. Bunda biz mayda bundaq yozdik, endi sistema orqali buni bir ko'ramiz. Bala, men bunda bir cümleni qo'shib qo'yay. Bala turning o'zgarguvchi o'zgarguvchi miqdori bo'lsa naqta nega yana ma'lum qiymatini beray. Bunda buni endi ko'chirib kelib taktiga at turnikini chiqaramiz. Mau ata at turining qiymati. Endi bu yerga at turniki men metodni ishlatdik. Endi bu super qilib buni yana at turining narsiga varz qildi. Superni qo'shib bunun qiymatini alamiz mana. Mana qiymati deb chiqib qoldi, super degan dikilam. Bu nereden kelgan desa, mana nereden keldi bu? At turniki. Buningga bu varz qildi extend qilib. Undaqda biz ma'ni super demoni home super deganda obyekt bilan ishlatmoqlik. Bunu obyekt turg'izib oldik. Undan buningdagi super demoni metodini chiqaramiz. Bunun metodisiga nimani berdik desa, bunun bu yerdagi bu bo'linning qiymati false deb berdik. Undan bu at turning metodisining mayadagi o'zgarguvchi miqdorini tushib rost deb berdik. Endi mayda buni balo turining o'zgarguvchi miqdori bo'lsa deb buningga mau balo turiningki qiymati false'ni berdik. Endi bu yerda at turining o'zgarish miqdori bo'lsa deb buningga super testni extend qilib bu at tur mana at tur mau buningga bu super demon extend at tur belgilab buning metodini ishlatib qildik. Endi kim bu yerda super deb qilib yana bu at turning qiymati, ya'ni mayatki ma qiymati shuni oldik. Elib buni chiqarib berdik. Endi biz mayda super demon metodini ishlatdik. Bu metod nereden keldi sana? Del mush metod. Biz mayda at turning metodini ishlatib qiymatini oldik. Endi biz bu yerda bu super demoning obyektga
turg'izilib, buning metodini ishlatdik. Undaqda biz buni chiqarib bir ko'p baqilib. Vol turining o'zgarish miqdori bo'lsa foiz deydi. Ko'p baqilib. Vol turmushi. Vol turining o'zgarish miqdori bo'lsa foiz deydi. Qiymati foiz deb belgilangan. Undaqda at turningki o'zgarish miqdori bo'lsa shu deydi. Ne superni qo'shib bu superning bu super testning metodini ishlatib mayadan superni qo'shib bu at turning qiymatini oldik. Qiymati bo'lsa rost deydi ko'pchiliklar. Rost deganda rost deb belgilabmiz. Undaqda biz bu at turnikini false qilib qo'ydik. Bunikini rost qilib qo'ydik. Shu qilib qo'ydik. Bunda bo'lsa biz chiqib baqilib. Balık turining o'zgarish miqdori bo'lsa rost deydi. At turining o'zgarish miqdori bo'lsa false deydi. Biz bu yerda at turining narsalarni ishlatib, buning ma'lum bir narsa belgilab qo'shib chiqardik. Unda bo'lsa biz superlan dastlabki bir tunishib o'tdik. Bununla yine programmistlarga nurg'un tunish usullari bor. Endi tunishimiz buni texnik fikrlar. Endi final bo'lsa buningga misol topamadim. O'zim tushunishimcha bir tushunch beray. Final bo'lsa faqat va faqat at turgil bo'lgan bir narsa qartadim. Masalan, buni extend qilib yoki obyektlib qilsaqmi, yana bu at turining final deb belgilab etgan bu o'zgaruvchisini qat'iy ishlatmaymiz yoki klassni yoki bo'linishni IMT bo'lsin va yoki boshqa nima bo'lsin finalni yozayotgandan keyin bu faqat va faqat shu turning o'zlam shaklida boshqa turga chiqib obyekt turg'izib yoki varis qilib ishlatmaymiz. Undaqda biz buni program orqali bir tushunib deylik. Home final. Ini bertal home test final day. Nada biz bunu main faydasını main el olayım. Undaqda biz bu yerga o'zgaruvchi qo'shaylik. Public deb turib qo'shay buni. String public deb qo'shib bunga S1 deb qo'shay. Buni bunda qilib berishga 3 deb yozib. Endi final string S2 deb qo'yib, buning qiymatiga qiymat bersak buni xatolik yuzurdi. Agar buni elbetib qilsak ham to'g'ri. Agar buni qo'shib qo'yib, buni qiymat bermasak bo'lmaydi. Ya qiymat hozircha dastlab qiymat bo'lmaydi, insonlar chuqum ya nolni qo'yib etishinglar kerak. Hech qanday qiymat yo'q degan bildir. Nolni qo'yib etishinglar kerak. Bo'lmasa buni chuqum bir qiymat berishinglar kerak. Eslatmamda hizmet tuttum. Andaqda biz bunda obyektga chiqib, buni bir ishlatib ko'rsaqlik. Obyekt turg'izish uchun new belgisi bilan mustahilsaqlikda obyekt turg'izildi. Undaqda biz bularni ishlatgan bo'lamdi deb ko'rib baqildik. Undaqda
Ben bir izah edeyim. Bu ne? Varslık kıldırıp yoki obikit ilib işletishga bo'ladi deb yozib. Nota bunun izoh berib qo'yay. Buni varslık kıldırışımı ve yoki obikit ilib işletishimi bo'lmaydi deb yozib. Bunda biz bunu rasm müstahman degandek müstahmu bir buni program orqali ko'rib o'taylik. Unda da biz mayda objekt deb qo'ygan. Şimdi bu obyektni ko'p qilib S1 bunun qiymatiga 89 deb beray. S2 bu yerda nima chiqdi deganda hozir ko'rsizlar. Bu chiqqan taqdirdami xatolik yuz berdi bu yerda. Üstünden koyayım. Köyümüzde mana bu yer hatalık yüz verdi. Demiş hatalık yüz verdi deganda biz bu yerda test finalinin new deb test final qo'yib oldik. Obyekt akirib oldik. Lekin bu yerda bu final eski 4-5-6 deydi. Bunu biz fakat altı türgülü xas qilib belgilab qo'ydik. Andaqda bunu biz neye tushunib chiqdi? Marka eski not final deydi. Bu eskinin finalini elversen andi işilti alaysan deydi. Nasıl? Biz bunu biz bakılır. Hem işilti aldık. Şunama bunu işilti aldık. Mayet final qani yo'qolib ketdi. Onda da biz nega finalda biz ko'ramiz. Maydi xatolik yuz berdi. Shunama meni elbitaydi. Meni o'shaldi. Final yo'qolib ketdi. Bu shunday gap. Bundaqda buni bir qurib ko'rdik. Ularda biz buni chiqarib ko'tardik. Buni men to'xtatmay turib qilsam bu xatolik yuz berib yeyi olmaydi, ketib turay. Birini chiqarib ko'p qilay. Ve yeni bir yangi savol paydo bo'ldi. Bu da yeyi qo'ydi. Biz bunu bundoq ishlatmaylik. Burun konusini bo'yicha buni ishlatsak o'ng'ay bo'ladi.
Undaqda biz S1 deb yozdik. Uni chiqirli bu. Bizni chaqish deb turni aniqlab qo'ygan bilan ishlatmabdik. Ne? Mana bir savol paydo bo'ldi. Biz nimaga 1-2-3 deb yozdik S1ni? Nima bu yerda 789 deb chiqib qoldi deganda, mayli biz yana buning qiymatini o'zgartirib ishlatdik. X'dan chiqsaqmi yoki obyektdan chiqib ishlatsak, biroq obyektniki va varis qilgan narsani 64nikini buni ishlatib o'zgartirib yana tahrirlab ishlatib olamiz deganmiz. Bu yerda bir savoldan paydo oldinglar. Undaqda keyingi darsni boshlab private public protected Pakistan tutmasa qilamiz. Unda o'sha darsni takrorlashdi.